Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va bizning kuzatuvchi YouTube kanalimiz foydalanuvchilari. Bugungi React bo'yicha navbatdagi video darsimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan Reactda useEffect nima uchun ishlatilishini va undan foydalanishni o'rganib ko'rib chiqamiz. Qadrli do'stlar, Reactda bugun sizlar bilan useEffectdan foydalanishni o'rganamiz. O'zi useEffect nima uchun ishlatiladi? Shuni hozir sizlarga bir oddiy tarzda, London tarzida tushuntirib berishga harakat qilaman. useEffect bizaga shu class based komponentdagi component did update, component will unmode, ulas lifecycle metodlarni function komponentida qo'llashga yordam beradi. Shuni ta'minlab beradi. Masalan, biz mana bu class based komponentdagi component did mount yoki will unmode, did update'larni biz function komponentida qo'lla olmaymiz. Masalan, mana yozib ko'radigan bo'lsak, component did mount, masalan, did mount component did mount. Masalan, kodga console.log komponent yoki did mount deb qo'yadigan bo'lsak, bizda juda xato chiqaradi. Chunki biz function komponentida component did mount bo'lmagan lifecycle metodlarni biz qo'llay olmaymiz. State'lar ham xuddi shunaqa. Set state'larni biz komponent function komponentida qo'llaymiz. Buni o'sha use state bo'yicha darsimizda aytib o'tganim, ya'ni masalan, mana bu joyda konstruktor ochib, biz uni ichida shu state yaratib, state ochib, state ishlab keta olmaymiz to'g'ridan to'g'ri. Class based komponentda qanaqa bo'ladigan bo'lsa, function komponentida shu sababli function komponentda biz set state'da function komponentni qo'llash uchun use state hook lifecycle metodlarni shu function komponentni qo'llash uchun esa useEffect hookdan foydalanamiz. Mana bu joyda React.js dokumentatsiyasida mana uz.reactjs.org deb kiradigan bo'lsanglar, o'zbek tilida mana tarjima qilingan holati ham bor Reactda shu dokumentatsiyasini. Mana bu joyda ko'rsatib qo'yilgan oddiy klasslardan misol useEffect uchun. Masalan, mana bu joyda useEffect function komponenti qanaqa qo'llanilishi mumkinligini misol tariqasida ko'rsatilgan. Bu joyda esa class komponentidagi lifecycle metodlar masalan. Mana oddiy biron bir buttonga bosganimizda bizda shu son bitta son qo'shiladi. Masalan, 1 2 3 4 5 ketadi. Bu yoqda title ham o'zgaradi. Shunaqa kichkina dasturchani qilish qanaqa qilib ko'rsatilgan class based komponentda. Masalan, class based komponentda oddiy count deb state yaratilgan. State ochilgan. Unga boshlang'ich qiymat 0, keyin component did mount shu document title orqali domain ta'sir o'tkaziladi. Ya'ni siz shuni necha marta bosdingiz deb bu joyda nima desa bo'ladi? Mana bu page'imizda title'da chiqib turibdi. Bu joyda esa button on click function kiritilgan mana. Count this state count plus 1, ya'ni har bir sanoqqa bir raqam qo'shilyapti bosilganda. Bunaqa kichkina dasturchi ko'rayotgan bo'lsa, qancha kod yozilyapti. Constructor, company did mount, did update, bu yoqda yana HTML kodlar. Lifecycle metodlar umuman class based komponentida lifecycle metodlardan foydalangandan ko'ra function komponentida useEffectdan, ya'ni useEffect hookdan foydalangan ma'qul. Sababi bu useEffect hook ancha osonroq va tushunarliroq. Oddiy masalan, mana bu class based komponentidagi lifecycle metodlarga qaraganda. Kelinglar biz mana shu misolni amaliyotda qo'llab ko'rishga harakat qilamiz. Xo'p, buning uchun useEffect bilan useState import qilib olamiz Reactdan. Yoki bo'lmasa, shunda to'g'ridan to'g'ri masalan react.useEffect deb ishlab ketaversak ham bo'ladi. Endi bu qanaqa usulda ishlatish kerakligi, bu qanaqa usulda ishlatmoqchi bo'lganinglar, bu sizlarning ixtiyoringizga bog'liq. Xo'p. Avvalo menga o'zi qulay shu import qilib olganim yaxshiroq. Xo'p. Xo'sh, useState va useEffect. Xo'sh. Const boshlang'ich qiymat, boshlang'ich current state, ya'ni update bo'luvchi function. Hop, set count. Yana mana bu current state'imiz bu joyda update bo'ladi. Hop,
keyin teng use state 0. Boshlang'ich qiymatimiz 0. Div ichidan p. Paragraf tagida siz count, ya'ni bu yerda shu state'imiz, hop count jingalak qavslar ichida countdan keyin nima deb qo'ysak bo'ladi, masalan, marta bosdingiz deb qo'ysak ham bo'ladi. Hop, endi button hosil qilamiz. Buttonga o'ng klik, ya'ni buttonga o'ng klik bilan bosilganda shu funksiyamiz ishlasin deymiz. Hop, funksiyamiz ishlaganda set count, hop, state'imiz update bo'ladi shunda. Set count va countga, ya'ni mana bu boshlang'ich qiymatga bitta shu son qo'shing deb qo'yamiz, ya'ni son qo'shing deb qo'yamiz. Count plus 1, ya'ni plus 1. Masalan, mana bu hozir default holatda 0 turibdi. Ko'radigan bo'lsak, mana qani button ichiga text yozishdan chiqibdi. Hop, click deb qo'yamiz. Mana click, boshlang'ich qiymat 0. Bu yerda ham 0. Va biz mana shuni knopkaga bosadigan bo'lsak, boshlang'ich qiymat 1 ga aylanadi, ya'ni bitta qo'shib qo'y. Masalan, 2 qilib qo'ygan bo'lsa yoki 3 qilib qo'ygan bo'lsa, masalan, boshlang'ich qiymat 0 turgan bo'lsa, darrov 2 bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lsa, 2, 4, 6, 8. Shunaqa. Counter yasab ham ko'rgandingiz, sizlarda bo'lsa, sizlar bilan use state bo'yicha darsimizda. Xo'p, endi useEffect bizda mana oddiy counter. Siz mana 17 marta bosdingiz deyapti. Xo'sh. useEffect. Bu joyda mana React dokumentatsiyasida oddiy mana shu counterni lifecycle metodlar bilan orqali qanaqa yasalishini ko'rsatilgan. Bu joyda countni o'zi emas, balki o'sha countga bosganimizda mana bu title ham update bo'lishini ko'rsatib qo'yapti. Domga ta'sir o'tkazgan holda mana document.title siz shuncha marta bosdingizdan tekstni mana bu title o'zi o'rniga chiqaryapti. Shuni lifecycle metodlar bilan class based komponentda ko'rsatib qo'ygan. Endi biz mana shuni function komponentdan o'zida qilib ko'ramiz. Biz function komponentdan o'zida komponent did mount, will unmount dan foydalanamiz. Bunaqa holatda biz useEffectdan foydalanamiz. useEffect. Hop, bu yerda. Xo'sh. useEffect. Endi nima qilamiz? Endi dokument hozir bu yerda bo'layotgan jarayonlarni, useEffectda bo'layotgan jarayonni yana tushuntirib beramiz. Kodimizga yozib olsak. Hop, document title mana bunaqa chap taraf, o'ng tarafga qaragan qo'sh tirnoqdan foydalanamiz. Xo'sh. Siz marta bosdingiz deb qo'yamiz. Xo'sh. Biz bu joyda dollar belgisi jingina qavslar count deb bu yoqqa chaqirib qo'yaman. Xo'p. Xo'sh, qani ko'raylikchi. Mana siz marta bosdingiz. Update bo'ldi. Ko'rgan bo'lsanglar. Xo'sh. useEffect mana shu sanog'imizni keldi konsolga ham chiqarib ko'ramiz. Mana shu useEffect ichidan console.log count. Xo'sh, ko'radigan bo'lsak, bitta pejimizni yangilab oldik. Xo'p, qaranglar. Bizda boshlang'ich qiymat 0. Klik qilgan bo'lsak, mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ketyapti. Ya'ni mana shu yerda bo'lgan komponentamiz bir necha marta render bo'lyapti. Mana bu joyda ham shu bo'yicha yaxshi bitta zo'r dokumentatsiya keltirilgan. Bu joyda kodimiz, mana bu joyda kodimiz ko'p marta render bo'lyapti. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bir necha marta render. Konsolga chiqarib ko'ryapmiz mana biz. Endi mana shu komponent, mana shu kodimiz ko'p marta render bo'lmasligi uchun bu joydan bo'sh massiv berib qo'yishimiz kerak, ya'ni bo'sh array belgisi. Bu array belgisi nima qilib beradi? Bizda mana bu joyda yozilgan kodimizni bir marta render qilib beradi. Ya'ni qayta render qilmaydi, mana bitta yanglab olaylik. Qayta render qilmaydi. Bitta 0 chiqib bitdi, bo'ldi. Masalan, bu 0 ni masalan 1 ga o'zgartirib qo'ysak ham bo'ladi. Hop. 1 ko'rib turgan bo'lsanglar. Mana bu joyda ham shu bo'yicha qisqa dokumentatsiya keltirilgan mana.
mana qavsdan uzr, bo'sh array belgisi, ya'ni bo'sh massiv qo'ymasidan oldin yozib qo'ygan mana. Runs after every rendering, ya'ni kod bu joyda turgan kod har doim yana har doim render bo'ladi. Bo'sh massiv qo'yilgandan so'ng esa bu joyda kodimiz bir marta render bo'ladi deyapti. Bu bo'sh massivdan foydalanganimizdan keyin useEffectimiz bir xuddi kompaniya did mountdagi bo'lib qoladi. Shu taraflari ham mavjud. Endi sizlar bilan useEffect yordamida qanaqa qilib serverga, ya'ni API ga fetch qilishni o'rganamiz. Xo'p, buning uchun JSON placeholderdan foydalanamiz, ya'ni ochiq API servisidan. Bu joyda tayyor mana bu fetch qilish kodini ko'chirib olamiz, ya'ni vaqtimiz ketmasligi uchun qaytadan yozib o'tirish uchun. Xo'p, mana shu birinchi useEffectni kommentga olib, yangi useEffectdan foydalanaman. useEffect. Hop. Joyga mana bu ko'chirib olgan kodlarimni tashlab olaman, tartiblab olamiz kodlarni. Xo'p, hozircha bu kodimiz turib turadi. Endi mana bu HTML kodlarni ham kommentga olib qo'yamiz. Xo'p, bu joyda buttonlar, ya'ni bir nechta button bo'ladi. Masalan, button users keyin bu buttonni copy paste qilaman. Hop, keyin masalan comments, keyin yana nima bor? Masalan, bu API orqali masalan mana shu buttonlar bosganimizda API da ma'lumotni konsolga chiqarishini qilib ko'ramiz. Masalan, yana to-dos keldi, to-dos qilamiz. To-dos. Yaxshi. Hop, yangi useState'dan hop. Yangi state ochaman. Hop, current state masalan nima bo'lishi mumkin? Infos type. Hop, set infos type. Xo'sh. Use state. Hop. Masalan post boshlang'ich qiymat. Bu joyda endi funksiyalarni yozib qo'yamiz, buttonlar, ya'ni 10 klik bo'lganda. 10 klik bo'lganda, masalan, users degan buttonga bosilganda, shu API dan userslarning ma'lumotlarini, ya'ni userlarning ma'lumotini olib kelib bersin. Hop. Bu current state'imni shu yoqqa copy paste qilaman. Hop. Yo'q, bu emas. Uzr. Adashdim. Mana bu state'imni update bo'luvchi function to'g'rog'i bu yoqqa tashlab qo'yaman. Xo'p. Endi hop, users bo'ladi. Mana shu 10 klikka qolganlariga ham copy paste qilib o'zgartirib olaman. Hop. Comments. Keyin yoqqani tashlab qo'yamiz. Button. Xo'sh, 10 click. Bu users emas, bu to-dos bo'ladi. Keyingisi to-dos. Xo'sh, endi nima qilamiz? Endi mana shu buttonlarga bosganimizda ma'lumotlarni shularga jo'natib yuboradigan qilishimiz kerak. Ya'ni bu joyda mana bu bittalik qo'shtirnoq emas, balki 10 ga qaragan mana bunaqa qo'shtirnoqdan foydalanamiz. Mana bundan. Xo'sh. Endi mana bu to-dos qismini o'chirib, dollar belgisini yozib, jingle qavsida infos type deb. Xo'sh, endi users deb bosadigan bo'lsak, bizda o'zi default holati users, comments bosadigan bo'lsak, commentlar kelyapti mana. Shuning uchun comment. To-dos bosadigan bo'lsak, to-do'lar mana kelyapti. Ya'ni useEffect yordamida mana shunaqa oson tarzda fetch qilsa bo'ladi. Endi biz buttonlarga bosilganda fetch qiladigan qildik. Lekin masalan API proyektlar qiladigan bo'lsanglar, useEffect yordamida, masalan function kompaniyada ishlaydigan bo'lsanglar, useEffect yordamida ham fetch qilib shu API orqali bazadan ma'lumotlarni olib kelsanglar bo'ladi. Nafaqat fetch, balki Axios ishlatadigan bo'lsanglar ham axios.get qilib ham bemalol foydalansanglar bo'ladi. Men hozir ko'proq Axiosdan foydalanaman fetch o'rniga. Shunaqa do'stlar, mana useEffect yordamida useEffect o'zi nima ekanligini tushunib oldinglar deb o'ylayman. useEffect bizga shu class based component update, bilan mode, ya'ni company bilan mode
company did mount, ya'ni boshqa life cycle metodlarni function komponentida qo'llashga imkon beradi. Ya'ni biz ularni hozirgi sanab o'tgan life cycle metodlarni biz function komponentida to'g'ridan-to'g'ri ishlatib keta olmaymiz. Shunaqa do'stlar. Mana bu joyda ham bo'sh array, ya'ni bo'sh massive belgisi nima ekanligini tushundinglar deb o'ylayman. Ya'ni bu agarda bu array beradigan bo'lsa, komponentamiz har safar render bo'lib ketavermaydi. Agarda bu array, ya'ni bo'sh massiv berilgan bo'lsa, komponentamiz, ya'ni bu joyda yozilgan kodimiz har safar ishlab ketaveradi. Shu sababli shu bo'sh massiv berib qo'yganlar yaxshiroq deb o'ylayman. Shunaqa do'stlar, o'ylaymanki bugungi dars sizlarga tushunarli va foydali bo'ldi. Xudo xolasa sizlar mana keyingi React bo'yicha darsimizda scroll effect kutubxonalarini ko'rib chiqamiz, ya'ni AOS va shunga o'xshash scroll effect qilib beruvchi bir nechta kutubxonalarni ko'rib chiqamiz va ulardan foydalanishni o'rganamiz. Hozircha shular edi. Keyingi video darsda ko'rishguncha.